Respublika yoshlar ovozi tanlovi iqtidorlilarni kashf etishda davom etadi. Kameramiz obyektivi qaratilgan manzil Qizilqum cho'llarida bunyod bo'lgan Navoiy viloyati. Ko'ksiga faxr bilan Bo'zatov Fest logotipini taqayotgan Xatirchi tumani yoshlari jonli ijroda mahorat maydonida bellashishga shay. Bu gal tumanning 1-sektoriga qarashli 17 ta mahalladan saralangan 42 nafar 3 ta yosh toifasi bo'yicha ishtirokchilarning bellashuviga guvoh bo'ldik. San'at dunyosining yangi avlodini kashf etishni maqsad qilgan tanlov haqiqatan ham chekka tumandagi iqtidor egalarini katta sahnaga olib chiqmoqda. Yigirma uch-o'ttiz yosh toifasida opera yo'nalishi bo'yicha qatnashyapman. Xatirchi tumani Changir mahallasidanman. Bu ikkinchi bora qatnashishim. Birinchi marotaba qatnashganimda ham menga omad kulib boqqan. Shu mahalla bosqichidan to respublika bosqichigacha yetib borganman. Judayam hayajonli o'tgan, chunki ayni o'sha vaqtlarda dekret ta'tilida edim. Hali birga tug'ilmagan farzandim bor edi, lekin shunda ham san'at sog'inganim uchunmi qatnashib ko'ray deb qatnashganman. O'tgan mavsumda niyat qilgandim. Bu safar nasib bo'lsa respublikadan o'rin agar olib kelsam, ikkinchi mavsumga qatnasha olmasam ham, lekin 3 ta yosh toifasida ham o'quvchilarimni qatnashtiraman degan xohishim bor edi. Navoiy shahrida o'zim o'qituvchi bo'lib ishlayman. Ixtisoslashtirilgan madaniyat maktabida hozir 16-22 yosh toifasida ham sektor bosqichi ularda o'tdi, birinchi o'rinda oldi. 10-15 yosh toifasida ham bitta o'quvchim birinchi o'rinda oldi. Endi tuman viloyat bosqichlarida birgalashib birinchi o'rinda olib respublikaga qatnashib, yuqori natijalarda o'rin olish niyatim bor. O'quvchilarimdan ham umid qilaman, lekin o'zimga juda ham ishonyapman, bu safar albatta o'rin olib kelaman deb. Aytish joiz, davlatimiz rahbari yoshlar masalasi bo'yicha Navoiy viloyati tajribasini joriy qilish, bu borada Xatirchi tumanini namunaviy hududga aylantirish taklifini ilgari surgandi. Bugungi kunda xatirchilik yoshlar har sohada birinchilardan. Xususan Tamabahrim mahallasi abituriyentlar qishlog'i deya e'tirof etilgan. Mahalla 25 yildirki yuqori natijani qo'ldan bermaydi. Bu yerlik o'qituvchilar qo'lidan tahsil olgan 90% bitiruvchilar talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lgan. Tanlovda ikkinchi bor ishtirok etgandim. O'tgan safargisida viloyat bosqichidan qaytganmiz. Shu safar 2 yil muddatida biz ancha tayyorgarlik ko'rdik. Ustozimiz Navoiy davlat pedagogika institutida Bo'ronov ustozimiz ancha tayyorladi. Ko'rik tanlovni respublika bosqichiga xudo xohlasa Mo'g'ulchay do'g'oxni taqlamoqdamiz. Hozirda bu yerda mastonalarga asarini taqlab kelganmiz. Bunday tanlovlar bizlarni katta sahnalarga ijodimizni namoyon etishga iqtidorimizni namoyish etishga imkon beradi. Tumanda jami 70 ta mahalla bor. Har birida iste'dodli yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida eng ko'p yutuqlar xatirchilik yoshlarga nasib qilgan. Xususan yosh kitobxon musobaqasida respublika bosqichida qatnashganlar, 5 tashabbus olimpiadasining shashka yo'nalishi bo'yicha faxrli o'rinlarni egallagan yoshlar ayni tumanda istiqomat qilishadi. Natijada g'olib yoshlar mahallasining obodlikka hissa qo'shayotgani e'tirofga sazovor. Ularning shijoati va samarali mehnati o'laroq tumanda 7 ta workout maydonchasi, 3 ta universal sport o'yingohi qad rostlagan. Keling endi tanlovning jarayonlariga qaytsak. 23-30 yosh toifasida qatnashdim. Bugungi qatnashgan
yo'nalishim bo'yicha, baxshichilik yo'nalishi bo'yicha qatnashdim. Bundan o'tgan mavsumda ham qatnashganman 2022-yilda. Va yaxshi ijro etib bera olmaganim sababli respublika bosqichiga o'ta olmagandim. Viloyatdan 3-chi o'rinda qaytgandim. Bugungi tanlovimizga tinimsiz mashq qilib, yana bugun qatnashdim mana. Men Alisher Navoiy mahallasidan 10-15 toifa da ishtirok etyapman. O'tgan yili ham men ishtirok etgandim. Shu yil ham mana bugun qatnashyapman. Juda ham taassurotlar ajoyib. Men yo'nalishim an'anaviy xonandalik. O'tgan mavsumda qatnashgan edim. Mendan kuchli raqiblarim borligi sababli o'rin nasib qilmadi. Shu safar ham qatnashishga qaror qildim. Albatta bu yerda ham raqiblarim bor. Shu kuni tuman ma'naviyat va madaniyat markazining konsert zalida opera, estrada, an'anaviy ijrochilik va baxshichilik yo'nalishlarida kuylayotgan yangi ovozlar kashf etildi. Biz ham yosh bo'lib ishtirok etkimiz keladi. Buni o'quvchilarimiz misolida hozir biz amalga oshiryapmiz o'z orzularimizni. Bundan juda ham minnatdormiz. Yurtboshimiz yaratib berayotgan imkoniyatlardan chekka-chekka tumanlardagi, chekka-chekka qishloqlardagi iste'dodlarni bu kashf etishning bir ajoyib yo'li deb hisoblayman va ustoz sifatida, bir mutaxassis sifatida minnatdorman. Biz ham shogirdlarimiz katta sahnalarda, xalqlar do'stligi san'at saroylarida, bundan-da katta va chet el sahnalarida ham o'quvchilarimizni, shogirdlarimizni ko'rishni istar edik. Qatnashchilarning jonli ijrodagi xonishi bilan bir qatorda sahna madaniyati, kiyinish uslubi ham hakamlar e'tirofidan chetda qolmadi. Bir maqsad sari intilayotgan bu yigit-qizlar konsert zalida yig'ilganlarni olqishini olishdi. Bu tanlovlar bizni sahnaga chiqish uchun ijodimizni xalqqa tanishtiryapti, bizga motivatsiya beryapti va o'z ustimizda ishlashga urinadi. Bozatov Fest haqiqiy mahorat egalarini tanlashga imkon bo'lmoqda. Xatirchi tumanining 1-sektorida san'atda bo'y ko'rsatayotgan yoshlarning 8 nafari saralandi. Ular tuman bosqichida ishtirok etish uchun yo'llanma olishdi. Biz albatta Bozatovga boramiz. Bizni qoyil qoldiradigan yoshlar ko'p ekan. Estrada yo'nalishida juda ko'p yoshlarimiz shu hozirgi zamonaviy deydik-ku, hozirgi trenddagi qo'shiqlarni ko'pi tayyorlab kelgan bugungi bosqichga. Maqom yo'nalishlarida, baxshi yo'nalishlarida hozir bizni qoyil qoldirgan yoshlarimiz bo'ldi. Bu yoshlarimizni barchasiga omad tilaymiz. Biz esa saralash jarayonlariga mezbonlik qilayotgan Navoiy shahrining 2-sektoridagi tafsilotlarga ham to'xtalsak, bu yerda ham jarayonlar avjida. Sahnada kuylashni maqsad qilganlar 42 nafarni tashkil etdi. Muhammad Razzoqov estrada yo'nalishida 16-22 yosh toifasida iqtidorini namoyish etish uchun sahnaga chiqqan. San'atkorlar oilasida ulg'aygan ayni qahramonimiz tanlovda opasi bilan birgalikda ishtirok etmoqda. Ular shu kuni mahorat maydonida ovoz imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdi. To'g'ridik matonat tilayman senga. Daryodek jo'shqin bu sevgi bu bena. Va'daga vafoli bo'lsang sen uchun. Sahifa uchun nur vaqt kitobida. Sevgi fazosi qatnashimizdan maqsad o'zimizning iqtidorimizni sinab ko'rish. Qanchalik o'rgandik shu sohani, qanchalik bilimni oldik. Birinchi marta qatnashdim, juda hayajonli bo'lyapti. Ishtirokchilar hammasi juda kuchli. Vokal bo'yicha 3 yildan beri ta'lim olaman. Biz oilaviy san'atkorbiz. Otam, onam, opam bor san'atkor. Nasib bo'lsa opam o'zi qatnashadi bu yerda. Menga raqibdosh bo'lib qoldik opam bilan. Oilaviy shu opam bilan birga shug'ullandik shu tanlovda qatnashish uchun yoshlar ovozida. Nasib bo'lsa omad tilab qolamiz opamga.
Aytish joiz, Bo'zatov festning Navoiy shahridan jami mahalla bosqichida bellashganlar soni 200 nafardan oshganligi ma'lum qilindi. Nasihasi bor endi, Ayxon menga yor endi. Maysara xonosh damlab, shu tun menga zor endi, shu tun menga zor endi. Shuning bilan ijrolar yakunlanib, Navoiy shahrining 2-sektoridan g'oliblar o'qib eshittirildi. Eslatib o'tamiz, Bo'zatov Fest Respublika tanlovining saralash bosqichlari hududlarda davom etmoqda.